Dasturimizni yaxshi xabar bilan boshlaymiz. Xabaringiz bor, o'tgan 2019-yilning oktyabr-noyabr oylarida viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida yuragida tug'ma nuqsoni bor 14 nafar yoshlarda mehribon yurak xayriya aksiyasi doirasida jarrohlik amaliyotlari o'tkazilganda. Bir necha kun avval aksiya doirasida yana 11 nafar bemor bolaning yuragi jarrohlik amaliyoti orqali davolandi. Muxbirimiz shifoxonada bo'lib, bolalarning ahvoli bilan yaqindan tanishdi. Nazokat Xoliqova 2,5 yoshda. Dunyoga kelganda shifokorlar unda tug'ma yurak parogi borligini aniqlashgandi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi, viloyat hokimligi va viloyat ko'p tarmoqli bolalar tibbiyot markazi hamkorligida tashkil etilgan xayriya aksiyasi doirasida Nazokatda ham murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Shu mehribon yurak aksiyasini eshitib qoldik-da, Ahmedov Murod Erkinovichga murojaat qildik. Yoshlar ittifoqi bilan yordam berib birgalikda bepul operatsiya qilib berishdi. Hozir ahvol ancha yaxshi. Yurak urishlarini ham ehvola qilib tekshirishdi, juda ham yaxshi. Avvalgidan o'zgarishlari yaxshi. Xursandmiz juda ham. Rahmat deymiz shifokorlarimizga. Ta'kidlash joiz, bugungi kunda jarrohlik amaliyotiga zarurati bo'lgan ijtimoiy himoyaga muhtoj, oilaviy sharoiti og'ir bemor bolalar ro'yxati shaffoflik asosida shakllantirildi. Mazkur savobli ish davom ettirilgan holda 2 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bemor bolalarda bu kabi amaliyot bajarildi. Şu aksiya doirasida 1-iyunda bizi 11 bolani yotqizib og'ir yurak xastaligi bilan operatsiya amaliyotlarini o'tkazdik. 11 bolani ham ahvoli yaxshi, qoniqarli. Xudo xolisi shu hafta uyga javob berishga tayyormiz. Sekin-sekin xudo xolisi shu 3 oydan keyin ruxsat beramiz kopta o'ynashga, basseynda cho'milishga va hokazo. Sekin-sekin uni to'liq hayotiga qaytishyapti. Bu bolachilar ham shu 1 novembrda bizning tibbiyot ko'rimizda bo'ladi. Nimaga aksiyani oti mehribon yurak deyilgan? Shu yoshlarimizni o'rnak olsin. Shu bu dunyoda bu bizani ne to'g'ri bizning mamlakatimizda xususan Navoiy viloyati hududida ham shunaqa yaxshi insonlar, mehribon yurak insonlar juda ham ko'p. Nima bo'lganda ham shu odamni boshiga bir kulfatni tushsa birgalikda shu yengib o'tishga tayyormiz. Eslatib o'tamiz, ayni kunlarda loyiha doirasida bolalar va ularning ota-onalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan tashkilotlar tomonidan qator loyihalar o'tkazilishi rejalashtirilmoqda.